Assalomu alaykum, Sofra. Paydo bo'ldim ko'zlaringni qorasiga. Yana kechasi qiynaydi chiqishing ko'payadi. Daridan supermarketdan savdo qilish uchun 3 dona 500 ming so'mlik vaucherni sizlarga sovg'a qilib ketishga kelyapmiz. Qaysi viloyatda, qaysi yili va qaysi sanada tug'ilgan? 6 yanvar. Hamma rozi bo'lsa, bir qarsak chalib yuboramiz. Demak, tabriklaymiz, 500 ming so'mlik Daridan supermarketga vaucher. Paydo bo'ldim ko'zlaringni qorasiga. To'rtdan birinchi eshitdim. Sizni tabriklaymiz. 500 ming so'mlik vaucher. Diana Uttova, tabriklaymiz, 5 ming so'mlik vaucher, sizni Daridan supermarketida kutib qolamiz. Порядок turibdi, man topdim, lekin eshitmading deb turibdi. Ko'ngil qolishlik bo'lmasligi uchun Darital supermarket o'zini mijozlarini hamma vaqt yaxshi ko'radi, ardoqlaydi. Parixonni taklif etamiz. Siz ham 500 ming so'mlik vaucher sovg'a qilamiz. Qarsak o'rtoqlar. Hozir yanimizda boshqa vaucher yo'q. Man so'zimga ishonasiz. Bo'ldi. Asa qachon borasiz? Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling. Hammangizni Darital supermarketida kutib qolamiz. Sofra omad. Hammaga rahmat. Menga bilmading.